Assalomu alaykum bizni kuzatuvchilar. Bizning kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Agarda videolarimiz yoqqan bo'lsa, like tugmasini bosing. Assalomu alaykum aziz o'quvchilar. Mana bugun biz sizlar bilan Hangugo Sam, ya'ni Hangugo 3 kitobini 3-chi darsa va 3-chi qismiga yetib keldik. Demak, odatdagidek yangi so'zlar bilan boshlaymiz. Demak, boshladik. Hida, hida. Oq degani bu odatda ranglarga nisbatan. Agar oq rang demoqchi bo'lsak, hinsek. Hinsek deyiladi. Pul, pul, olov. Chokolit, chokolit. Shokolad. Piryohada, piryohada. Demak, kerak degani yoki kerak bo'lmoq. Songyang, songyang, gugurt. Handle, handle, ushlagich degani bu ingliz tilidan handle so'zidan olingan handle deyishadi. Fe'lning o'zagiga jago hada qo'shish orqali biror narsa qilaylik deb aytmoq. Demak, tushunarli, qilaylik deb aytmoq. Chungyo hada muhim yoki zarur desak ham bo'ladi, muhim. Viyomada, viyomhada yoziladi, lekin viyomada deyishadi. Viyomada, xavfli. Pal, pal, oyoq. Fe'lning yoki sifatning o'zagiga, sifatning deylik bu yerda, sifatning o'zagiga nyago hada qo'shish orqali biror narsami deb so'ramoq. Buni keyingi slaydda to'liqroq tushuntirib o'tamiz. Kollida, kollida, shiganga, ya'ni vaqtga nisbatan ketmoq degani. Fergana esa Tashkentro kamyon tasi shigan kollimnida bo'lsa, Farg'onadan Toshkentga borsak 5 soat ketadi degandagi vaqtga nisbatan ketmoq, ya'ni ketadi degani. Demak, aziz o'quvchilar, yangi so'zlar bilan tanishib oldik. Endi grammatikani birinchi slaydimizda sifat, ya'ni sifat so'z turkumi qanday, qanaqa, qaysi degan savollarga javob beradigan sifat so'z turkumini o'zagiga agar o'zagi oxirgi harfi, o'zagining oxirgi harfi patchin bilan tugasa, ya'ni undosh harf bilan tugasa, unyago hada yoki unyago bulda. Agar unli harf bilan tugasa, oxirgi harfi oddiygina uy qo'shmasdan nyago hada yoki nyago bulda. Demak, biror narsa yaxshimi, yomonmi, biror narsa sifat so'z turkumiga m deb so'ramoq, yaxshimi deb so'ramoq, hada deb aytsa ham so'ramoqni beraveradi, bulda bilan bersa ham so'ramoq degan ma'noni beraveradi. Demak, tushunarli. Endi sifat so'z turkumini aytib o'tdik. Endi fe'l so'z turkumining o'zagiga fe'lning oxirgi harfi patchim bilan, xo patchim bilan, xo patchimsiz tugagan bo'lsa ham har qanday holatda nyago hada, nyago bulda. Bu ham biror narsami deb so'ramoq. Demak, tushunarli. Ko'chirma gapda birortasi sizdan biror narsani so'ragan paytda ushbu qo'shimcha grammatik qoida orqali ko'chirma gap qila olasiz. Masalan, do'stim mendan tug'ilgan kuning qachon deb so'radi. Yoki isming nima deb so'radi. Yoki bugun maktabga boraman deb so'radi. Borasanmi deb so'radi. Va hokazo savollarni ko'chirma gap qilishimiz mumkin bo'ladi. Demak, quyidagi gaplarda ko'rib o'tsak, aniqroq tushunib olamiz. Chunsok shiga daige ichegi cheminni nyago hessoyo. Demak, hada bilan olyapti. Hada deb aytish ham mumkin, bulda. Hada qilmoq, bulda haqiqatdan so'ramoq degani. Ikkalovida ham shu holatda. Endi ikkalovini farqi fe'lda n nyago bo'lyapti, sifatda esa u nyago yoki oddiygina nyago. Lekin ba'zida sifatlarda ham nyago hada yoki nyago bulda deb ham og'zaki nutqdan foydalanish mumkin bo'ladi. Kalislar ko'p qo'llashadi shu ushbu nimani, sifatga ham nyagoni. Lekin sifatga faqatgina nyago
ınyago, nınyagonu kollaşmaydı. Demek çünarlı. Demek, Chunsuk 씨가 나에게 이 책이 재미있느냐고 했어요. 대박 춘석 맨 난 뭐 kitap 가득마 deb 소라다. 대박 춘알레 가득마 deb 소라다. 냐고 보사 대박 가득마 deb 소라다. 이렇게 아이다. 오즈베차스 춘석 맨 난 뭐 kitap나 가득마 캔데기 가득마 deb 소라다. 케인 갑무즈 어제 날씨가 추웠느냐고 물었어요. 대만 기차 하와 서욱 볼드마 뎁 소라듬. 아나 뭐야 이때 보듯 스팟캐 마나 스팟캐 느냐고 필니키는 콜라시야트 바즈다 하루도 임마 바즈다 콜라시야트 우와 우자 아슬다 필라르게 콜라는시키다게다 춥다 서욱 간데 서욱 뭐 스팟 볼라다 뭐 필리마 demek çunarlı. Keyin yapımıza. Sonsenimkeso Hanguk sengvare iksuk hejonun yago muro poşosoyo. Demek ustaz. Kareye hayatıge maslaş dingiz mi? Dep sorab kurdalar. Yani soradalar de yaptı. Demek çunarlı. Ustaz. Kareye hayatıge iksuk hada maslaşmak İksuk hecide ham maslaşıp bormaqdı. Yani maslaşıp bordingizmi? Deyip soradılar. Keyin gapimizda Hanguk saramdırın çoğu mannamyo naige odiye sanın yago murobayo. Demek karesler Hanguk diyen kareye Hanguk saramdır ise karesler bulan. Karesler başıda demek birinci uçuraşsam menden kayerda salda fe'li, ya'ni salda yashaysan deb so'rab ko'radi yoki so'raydi. Qayerda yashaysan, ya'ni so'rayapti. Shuning uchun ma'no so'roq bo'lgani uchun nyago burobayo deyishyapti. Demak, savolni har doim faqatgina hozir sifat va fe'llarga o'tdik. Ushbu grammatik qoida orqali ko'chirish mumkin bo'lar ekan aziz o'quvchilar. Keyingi grammatikamizda ot so'z turkumiga taalluqli bo'lgan oxirgi so'zimizni so'ragan paytda ko'chirma gapga o'tkazishni o'tamiz. Ya'ni quyidagi gapda birinchisida ko'rib o'tsak, Chunsuk shiga dege kyoronshigi onje nyago hessoyo. Demek Chunsuk menden kyoron degani nikoh kyoronshik esa nikoh kechasi. Ya'ni to'y degani. To'ying qachon deb so'radi. Demak onje nima qachon? Bu ot so'z turkumiga kiradi. Shuning uchun onje nyago hessoyo. Demak tushunarli. Keyingi gapimizda danin babarashiyaga byossari nyago burobasoyo. Demak men Barbaradan Barbarashi degan, endi Babarashi deyishadi. Barbaradan necha yoshsiz deb so'rab ko'rdim yoki so'radim deyapti. Demak tushunarli salga beryapti bu yerda urg'u ushbu qoidamiz sal degani yosh degani. Yosh nima? Yosh. Noun deb kiradi. Keyin gapimiz i tongneso Çeyil maşinin şiktangi odinyago burupukkayo. Demek bu mahallada, tongne degan yaşas joy degan. Bu mahallada eng mazali oshxona qayerda deb so'rab ko'rayman deb. Demak tushunarli. Keyin gapimizda Seul'esa Jeju-dokkaji Pengi yogimi olmanyago chonaro buropukkeyo. Demak, Seuldan Jeju-do oralining nomi. Seul poytaxt shahar. Seuldan Jeju-dogacha samolyot haqqi qancha deb telefondan so'rab ko'raman. Telefonda so'rab ko'raman, ha? Telefon orqali so'rab ko'raman deyapti. Demak tushunarli, bu faqat
Inyago yoki nyago. Demak, otimizning oxirgi harfi patchim bilan tugasa inyago. Agar patchimsiz unli bilan tugasa oddigina nyago. Mana onje nyago. Patchim bo'lmagani uchun nyago. Sal yosh. Patchim bor, unli harf bor, undosh harf bor, shuning uchun sal inyago. Odi nyago. Olma nyago. Demak, unli harf bilan tugagani uchun nyago, nyago qo'yilyapti. Demak, tushunarli aziz o'quvchilar. Endi aziz o'quvchilar, 3-chi darsimizda o'tilgan yangi so'zlar, grammatik qoida va iboralar ishtirokida bugun tekstimiz bor. Ushbu tekstda dialogimiz, ya'ni suhbatimiz bor. Ushbu suhbatimizni ko'rib o'tamiz. Demak, Michael bilan Chion o'rtasida suhbat bo'ladi. Ushbu nimani suhbatni ko'rib o'tsak, qoidalarimiz yana bir bor esga tushadi. Demak, boshladik. Chion aytayapti. O, pippang uri torojineyo, torojine. O, yomg'ir tomchilayapti, yoki yomg'ir tomchilari tushyapti, ya'ni yomg'ir tomchilayapti, deyapti. Demak, Michael aytayapti. Hanri odojininde qut sonagiga olko katayo. Demak, osmon qorong'ulashyapti. Tezda sonagini aytdik, bu o'tgan darsimizda sonagi degani kuchli yomg'ir degani. Hozir tezda kuchli yomg'ir yog'adiganga o'xshaydi. Chion aytyapti. Ilki yeboyeso borago hennende piondago henni. Demak, ob-havo ma'lumotida nima degandi? Yomg'ir yog'adi deganmidi? Michael aytyapti. Ani piga anondago hesso. Koreso dado usonul ankajyo vannende. Yo'q. Yomg'ir yog'maydi degandi. Shuning uchun men ham zontikni olib kelmagandim. Chion aytyapti. Kronde kengjangi topta. Han 30°C degetchi. Va ha shunday. Juda ham issiq. Bir 30 daraja bo'lsa kerak, ha? Qilsa, onul chego kiuni 33°C tilkorago hesso. Kim bilsin, bugun eng yuqori harorat 33 darajagacha boradi yoki 33 daraja bo'ladi degan deyishgandi. Babaraga onul katchi tenisi chijago hennende domu tolko kattayo. Barbara bugun birga tennis o'ynaylik degandi. Lekin juda issiqqa o'xshaydi-yu bugun havo, deyapti. Demak, 33 daraja Koreyada juda ham issiq hisoblanadi, aziz o'quvchilar. Chunki ularda namlik juda ham yuqori, shuning uchun 33 darajada ular juda ham issiq deb o'ylashadi. Xuddi bizda 45 gradusga to'g'ri keladi, taxminan. Demak, Michael aytyapti. Krom, uri modu katchi, suyongjange kamyo otte? Unday bo'lsa, biz hammamiz birgalikda, ya'ni cho'milish havzasi, ya'ni basseynga borsak qalay bo'ladi? Chion aytyapti. Kure, kugo chon sengagiya, babaraege suyongjange kaginyago buropukke. Aha, kure degani shunday degani. Qanday bo'ladi desa, ha deyapti, ha. U juda yaxshi fikr. Barbaraga, Barbaradan bassenga, ya'ni cho'milish havzasiga borasanmi deb so'rab ko'raman, deyapti. Demak, tushunarli aziz o'quvchilar. Sizlarga ham uyga vazifa ushbu dialogni, ya'ni suhbatni 2-3 bor ovozingizni chiqarib o'qinglar. Shunda talaffuzlar uchun ham yaxshi, ushbu qoidalar yana bir bor esinglarga tushadi. Yana sizlarga uyga vazifa, grammatik qoida, yangi so'zlar va iboralarni yod olinglar, ular ishtirokida turli xil gaplar tuzinglar, shunda esinglarda yaxshi qoladi. Kimda qandaydir takliflar bo'lsa yoki biz tarafimizdan qo'yilgan xatoliklar bo'lsa, kommentda qoldirishinglar mumkin, biz albatta javob beramiz. Keyingi darslarda ko'rishguncha, xayr, sog' bo'ling, omon bo'ling aziz o'quvchilar.